Nima qilib yuribsiz, Abu Bakr? Sovuq tushib qoldi. Bularni Madinadagi bevalarga tarqatib yuribman. Hamroh bo'lsam maylimi, shoyat savobga sherik bo'lsam. Marhamat. Bu Alloh bizga nasib etgan moldan ekan. Odamlarga tarqatganingizda doim teng taqsimlaysiz. Ikki marta hijrat qilgan, ikkita qiblaga qarab namoz o'qigan odamni qanday qilib fathdan keyin musulmon bo'lgan bilan teng ko'rish mumkin? Avvalroq musulmon bo'lib fidoyilik qilganlarga imtiyoz berishingiz kerak emasmi? Avvalroq musulmon bo'lib dinga ko'proq xizmat qilganlar buni Alloh uchun qilishgan. Ularning ajrini Alloh beradi. Uning savobi yu mukofoti dunyo boyligidan afzaldir. Alloh haqqi, avvalroqmi, keyinroqmi, iymon keltirgan barcha odamlar men uchun barobar. Xoh er, xoh qul bo'lsin, xoh ayol, xoh cho'ri bo'lsin. Men barchasiga mas'ulman. Alloh hammamizni hojamiz. Baytul molchi, biror qorovul tayinlamaysizmi? Molni odamlar o'rtasida taqsimlab jangchilarga tarqatganimdan keyin qorovulga ne hojat? Taqsimotdan keyin qo'riqlashga arzigulik mol qolmaydi. Bu mato bilan sovuqdan himoyalanasiz. Alloh sizni mukofotlasin, Rasulullohning xalifasi. Ya marhaba.